o'rnimizga robotlar ishlasin. Biz aqliy mehnat bilan shug'ullanaylik. Yangi loyihalar, yangi innovatsion ishlanmalar, yangi turdagi mashinalar, yangi turdagi mahsulotlar yarataylik. Biz endi jismoniy kuchimizni emas, intellektimizni, ya'ni aqliy bilimimizni sotishimiz kerak. Sababi biz bugun IT texnologiyalar rivojlangan davrda yashayapmiz. Bu O'zbekiston IT hamjamiyati a'zolarining fikri edi. Poytaxtimizda O'zbekiston IT hamjamiyatining ochilish marosimi o'tkazildi. Hamjamiyat IT sohasiga qiziqishi yuqori bo'lgan barcha yoshdagi insonlarni birlashtiradi. Unda ham shaxsiy ham professional rivojlanish imkoniyatlari yaratiladi. Maqsuda Shirinboyeva tafsilotlar bilan. Bugun inson mehnatini robot, kasalxonada jarroh, mehmonxonada ofitsiant, do'konda sotuvchi vazifasida qoyil maqom qilib bemalol bajaryapti. Xorijdagi tashkilot yoki firma ishlari boshqa mamlakatdan turib kompyuter orqali boshqarilyapti. Ijtimoiy soha raqamlashtirilmoqda. Umuman olganda hayotimizga IT texnologiyalar kun sayin shiddat bilan kirib kelmoqda. Inson qo'l mehnatini qiluvchi barcha ishlarni robot bajaradi. Inson esa aqliy mehnat bilan shug'ullanadi. Biz mazkur jarayondamiz. Demak, bu jarayonni yengib o'tishimiz uchun albatta yoshlar bu sohaga qiziqishi yana ham ortib boryapti. Endi ular o'zini inson kapitalini rivojlantirib, shuni pullash yo'liga o'tishyapti. Va butun onlayn bo'ladimi, offlayn rejimda bo'ladimi, mana shu yerdan turib dunyoning narigi chekkasidagi kompaniyalarda ishlayotgan yoshlarni ham ko'rishimiz mumkin. IT-ga qiziquvchilar, ayniqsa yoshlarning g'oyalari juda ham ko'p. Faqatgina ularni qo'llab-quvvatlab bir joyga jamlash hamda ularga to'g'ri yo'nalish berish kerak. O'zbekiston IT hamjamiyatining asosiy maqsadlari ham aynan shunga qaratilgan. Bu yerda yig'ilgan yoshlar startap bo'lib, birga ishlab, keyinchalik IT kompaniya ochib va xorijga chiqib, O'zbekiston uchun eksport miqdorini ko'tarishga imkoniyatga ega bo'ladilar. Hamjamiyatga a'zo bo'lish uchun chegirmalari yo'q. Ya'ni yoshiga, sotsial statusiga, regioniga qaralmasdan, yashash hududiga qaralmasdan IT ga qiziqqan aholini barcha qatlamlari birlashishi mumkin. Bugungi kunda oson va qulay foydalanadigan dasturlarni ishlab chiqarishga qaratilgan loyihalarga talab ko'p. Hammamiz ham jismoniy mehnatning yengilrog'ini, balki umuman qilmaslikni xohlaymiz. Bu borada aynan IT yordam beradi. Bu esa o'zimizga bog'liq. Ya'ni biz intellektimizni shakllantirsak, intellektimizni rivojlantirsak, ertaga bizga hech qanday og'ir mehnat qolmaydi. Masalan, qishloq xo'jaligida IT texnologiyalarini qo'llash bugungi kunda rivojlanib boryapti. Aynan dron texnologiyalaridan foydalanib ularni dasturlarini yaratib, qishloq xo'jaligi ekinlarini hosildorligini oshirish. Bu ham bugungi kunda muhim yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Yoki bo'lmasa meditsina sohasini mana hozir ko'rayapmiz. IT texnologiyalarini qo'llab, sun'iy intellekt texnologiyalarini qo'llab bir qancha loyihalar amalga oshiriladi. O'zbekiston IT hamjamiyati IT ga qiziqishi bor insonlar uchun mutaxassislar ishtirokida turli mashg'ulotlar tashkil etadi. Unda ishtirokchilar maslahat olish, bilim va tajriba almashish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hatto g'oyalarini muhokama qilib, loyihalari uchun jamoa topishlari ham mumkin. Demak, jismoniy mehnatdan chetlanib, aqliy salohiyatimizni ishga solish bu davr talabi. Maqsuda Shirinboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.